Bosimboda yangilikni zo'ri. Qanot. Asbek akamni turishi 21 kilo, lekin yonimda turgan bahaybat buqani go'shti nechi kilo deb o'ylaysizlar? Buni go'shtini kilogrammini kommentariyaga yozasizlar. To'g'ri topganga nimasini beramiz? Jigarini berib yuboramiz. Agar bu videomiz 48 soat ichida 500 mingta layk yig'sa, $100 berib yuboramiz. 100 dollar ha. Lekin buning sharti Bosim bog'ani 3 ta profiliga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Bu videoni do'stlaringizga jo'natib qo'yasiz. Shartlarini to'liq bajargan akkaunt egasini bir hafta mobaynida Kommentariyada aniqlaymiz. Va 100 dollar kartasiga naqd tashlab beramiz. Siz yeydigan somsa mana shu buqani go'shtidan bo'ladi. Hamma joyda somsa ko'p, lekin Bosim boboni mehr somsasi mana shunday mehrli buqalardan tayyorlanadi. Ko'ryapsizmi? Bu buqani yurishini qarang. Ko'chani to'ldirib, siz endi zalga borib заниматься qilib xarajat qilishingiz shart emas. Bekatlarni ishlatib yurmang endi mana. Somsada bor haqiqiy testosteron.